Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, yana bir darvozamizni mana ustanovka qilib bo'ldik, xudo xolasa. Mana darvozamizni ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom ustasilarning xizmatlaringda. Bu darvozamizni Andijon viloyati, Paxtaobod tumani, Ozod mahallasiga o'rnashtirdik, xudo xolasa juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Endi bu darvozamizni qisqacha ma'lumot qilib tushuntirib beramiz bir qator. Razmerlarga keladigan bo'lsak, razmeri eniga 330 bo'ldi, bo'yiga 355 bo'ldi, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Ikki arkali darvoza, tepasini setka qilib ber, deyishdi, tepasini setka qilib berdik. Mana ko'rib turibsizlar fasonlarini, dizayni juda ham chiroyli chiqdi. Yonlari 8-8, stoykasi, profillarimiz 6-4, 1,5 stengida, listlarimiz 1-2lik, sharmanka list bo'ldi hurmatli obunachilar. Darvozamiz dizaynini ko'rib turibsizlar. Chetlariga gullar qo'yib berdik. Mana holati. Ochilib yopishlari hamma yo'q ruinda bo'ldi. Zamoklarni ham ko'rsatib qo'yaman. Zamoklarimiz ham yaxshi zamokdan qo'yildi. Darang-durong qilmaydi darvozamiz. Mana orqa holatlari. Orqasini sentr zamokni tashqaridan qilib berdik. Sentr zamokni tashqaridan nimagaki bu haligi buzilmaydi, boshqa bo'lmaydi, tepa past. Bitta buraganda tepa ham past ham yopilaveradi. Tashqarida bo'lgan sababi udolniy tarafi yog'lab boshqa qilib tursa bo'laveradi. Shuning hisobiga tashqaridan qilib berdik. Tepasi ochiq bo'ldi. 50 sm joyi oddiy ochilmaydi. Darvozam o'zi 290 ochiladi. O tepa pastini hisobiga 290 ochiladi. Uni tagi kontener shvillar bo'ldi. Listlarimiz 1-2lik mana. Xolasi zo'r chiqdi darvozamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Uni bu darvozamiz kvadrat metrini 700 ming so'mdan qilib berdik. Общий summasi 8,5 million so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar. Olib kelib o'rnatib berishimiz bilan ishlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Fikrlaring bo'ladigan bo'lsa kommentariyaga qoldirib yuborasizlar. Qo'llab-quvvatlab kommentariyaga fikrlaringizni qoldirib yuboringlar.